Assalomu alaykum. Ma'muriy sudchilarning yurish to'g'risidagi kodeksining 4-moddasiga ko'ra har qanday manfaatdor shaxs o'zining buzilgan yoki nizolashilayotgan huquqi yoxud qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlarini himoya qilish uchun sudga murojaat qilishga haqli. Bu huquq mamlakatimizdan chiqishi vaqtincha cheklangan aliment to'lovchi shaxslarga ham tegishlidir. Aytish kerakki, ma'muriy sudlar tomonidan 2022 yilning 1-yarmi davomida ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan 7704 ta ma'muriy ish ko'rib chiqilgan. Xususan, davlat ijrochisining aliment to'lovchi shaxsni mamlakatimizdan chiqishini vaqtincha cheklash haqidagi qarorni haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi ishlar ham shular sirasiga kiradi. Keling, shu masalaga atroflicha to'xtalib o'tamiz. Sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 42.2 moddasiga asosan sud hujjati asosida berilgan ijro hujjatidagi yoki ijro hujjati bo'lgan sud hujjatidagi talablar belgilangan muddatda qarzdor jismoniy shaxs tomonidan uzrsiz sabablarga ko'ra ijro etilmaganda davlat ijrochisi undiruvchining arizasi bo'yicha yoki o'z tashabbusi bilan qarzdor jismoniy shaxsning mamlakatimizdan chiqishini vaqtincha cheklash to'g'risida qaror chiqarishga haqli. Voyaga yetmagan bolalar ta'minoti uchun alimentlar oldindan to'langan yoki aliment to'lash majburiyatini ta'minlash shu uchun garov shartnomasi tuzilgan bo'lsa, davlat ijrochisi to'lov yoki garov shartnomasi to'g'risidagi tegishli hujjat olingan kunning ertasidan kechiktirmasdan manfaatdor shaxslar, ichki ishlar organlari va davlat chegarasini qo'riqlash organlarini qarzdor jismoniy shaxsning mamlakatimizdan chiqishiga oid cheklovi olib tashlanganligi to'g'risida yozma ravishda xabardor qiladi. Bunda garov qiymati qonun hujjatlarida belgilangan eng kam ish haqining 250 baravaridan kam bo'lmasligi lozim. Biroq amaliyotda ayrim davlat ijrochilari ushbu qonun talablarini noto'g'ri talqin qilgan holda ijro hujjati bo'yicha qarzi yo'q va aliment to'lashdan bo'yin tovlamagan aliment to'lovchi shaxslarga ham mamlakatimizdan chetga chiqishda sunniy cheklov qo'yishdek salbiy holatlar uchrab turibdi. Ular bundan norozi bo'lib, ma'muriy sudlarga murojaat qilganda ularning talablari rad etilayotganidan ham ko'z yumib bo'lmaydi. Chunki qayd etilgan ushbu qonun talabi umumiy qoida bo'lib, sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 7-moddasida nazarda tutilgan barcha ijro hujjatlari bo'yicha amal qiladi. Qonunda sanab o'tilgan ijro hujjatlaridan faqat aliment undirish haqidagi ijro hujjati bo'yicha maxsus qoidalar boshqa qonun va me'yoriy hujjatlari bilan belgilangan. Ya'ni Oila kodeksining 145-moddasiga ko'ra aliment to'lashi shart bo'lgan shaxs doimiy yashash uchun yoki 3 oydan ortiq muddatga chet davlatga ketayotganda qonunga muvofiq o'z ta'minoti berish lozim bo'lgan undiruvchilar bilan ushbu kodeksining 130-134-moddalariga asosan aliment to'lash to'g'risida kelishuv tuzishi shart. Aliment to'lash to'g'risidagi kelishuvga erishilmagan taqdirda manfaatdor shaxs aliment miqdorini pul bilan to'lanadigan qat'iy summada belgilash va alimentni bir yo'la to'lash to'g'risida yoki aliment evaziga muayyan mol-mulkni berish yoxud alimentni boshqa usulda to'lash to'g'risidagi talab bilan sudga murojaat qilishga haqli. Voyaga yetmagan bolalar ta'minoti uchun alimentlar oldindan to'langan yoki aliment to'lash majburiyatini ta'minlash uchun garov shartnomasi tuzilgan bo'lsa, shaxs aliment to'lash to'g'risida kelishuv tuzish majburiyatidan ozod etiladi. Alimentlarni oldindan to'lash, shuningdek aliment to'lash majburiyatini ta'minlash bo'yicha garov shartnomasini tuzish tartibi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadi. Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 6-oktyabrdagi qarori bilan tasdiqlangan alimentlarni oldindan to'lash, shuningdek aliment to'lash majburiyatini ta'minlash bo'yicha garov shartnomasini tuzish tartibi to'g'risidagi nizomning 5-bandiga ko'ra, alimentlar summasini oldindan to'lash yoki alimentlar to'lash majburiyatini ta'minlash bo'yicha garov taqdim etish faqat qarzdorning aliment to'lovlaridan qarzdorligi bo'lmagan taqdirdagina amalga oshiriladi. Nizomning 8-bandida alimentlarni oldindan to'lash yoki aliment to'lash majburiyatini ta'minlash uchun garov shartnomasining tuzilishi davlat ijrochisi yoki sud tomonidan qarzdor jismoniy shaxsning ilgari belgilangan mamlakatimizdan chiqishini vaqtincha cheklashni olib tashlash uchun asos hisoblanishi ko'rsatilgan.
Ana şu talablardan korunuşça aliment undirish haqidagi icra hujjati bo'yicha qarzdor jismoniy shaxsning mamlakatimizdan chiqish huquqini vaqtincha cheklash uchun uning aliment to'lashdan bo'yin to'lashi emas, faqatgina aliment undirish haqidagi icra hujjatining o'zi kifoya qiladi. Aks holda yuqorida qayd etilgan qonun va nizomda ko'rsatilgan qoidalar hech qanday ahamiyat kasb etmaydi. Amaliyotda ba'zan aliment to'lovchi shaxslar o'zlarining tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun mamlakatimizdan chetga chiqib, turli shartnomalarni tuzib kelishiga zarurat tug'ilishi, alimentni bir yo'la to'lashga imkoniyati bo'lmasa-da, aliment ta'minoti sifatida garovga qo'yishga mulki borligi, lekin undiruvchi atay garov shartnomasini tuzishdan bosh tortib kelayotganini ma'lum qilishgan. Ushbu masalaning qonuniy yechimi yuqorida nomi qayd etilgan nizomning alimentlarni to'lash majburiyatini garov bilan ta'minlash tartibi deb nomlanuvchi 3-bobida batafsil bayon etilgan. Xususan nizomning 32-bandi talabiga ko'ra aliment to'lash majburiyatini garov bilan ta'minlashda garov qiymati qonunchilikda belgilangan bazaviy hisoblash miqdorining 250 baravaridan kam bo'lmasligi lozim. O'z navbatida aliment to'lovchi shaxsining ushbu talablarga mos keladigan garov mulki bo'lganida undiruvchi, ya'ni aliment oluvchi shaxs asossiz ravishda garov shartnomasini tuzishdan bo'yin to'lashga haqli emas. Bunday hollarda aliment to'lovchi shaxs aliment oluvchi shaxsga nisbatan Fuqarolik kodeksining 377-moddasi 6-qismi tartibida majburiy tartibda shartnoma tuzish majburiyatini yuklash haqidagi da'vo arizasi bilan fuqarolik ishlari bo'yicha sudga murojaat qilishga haqli. Aliment to'lovchi shaxs shuni unutmasligi lozimki, yuqorida qayd etilgan nizomning 29-bandiga ko'ra garov shartnomasi qarzdor va undiruvchi o'rtasida aliment to'lash majburiyatini garov bilan ta'minlash va aliment majburiyatlari 2 oydan ortiq muddat davomida bajarilmagan taqdirda undiruvchiga undiruvni garov predmetiga qaratish huquqini berish uchun tuziladi. Ta'kidlash joizki, aliment bilan bog'liq tartiblar inson, ayniqsa bola huquqlariga daxldor muhim masala hisoblanadi. Shu bois mamlakatimizda unga alohida e'tibor qaratilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.